qani aytinga, nima yoki? Oyinga bir o'pichi bor. Men ishlaydigan kiyim fabrikasi hali ochilmadi. Shuning uchun men ovqat yetkazib pul topishga majburman. Unga ibodat qilish hayotingizni yaxshilayotganiga o'xshamayapti. Xudo qo'llasin. Lekin buni sen bilmaysan. Uhan karantindan so'nggi hayot. 11 aprel karantin bekor qilinganidan 4 kun o'tdi. 79 kundan beri birorta virus yuqtirish holati yo'q. Ko'chalarga to'siqlar o'rnatilgan, mavzelarga kirishda nazorat bor. Jamoat joylarida xavfsizlik eslatmalari eshitilmoqda. Ko'plab kichik bizneslar hamon cheklovlar bilan ishlamoqda. Wang Gui onasi bilan to'y va dafn uchun jihozlar sotadi. Odamlar dafn marosimiga mehmon chaqirishga qo'rqib qolishgan. Bu yil tadbirkorlar uchun og'ir keladi. Biroz foyda ko'rish uchun mollarni tashqariga olib chiqishdi. Biroq shahar politsiyasi unga ruxsat bermadi. Rastalarni yig'ishtiring, ko'p sotib yubordingiz. Omborimni bo'shatishim kerak, tushunyapsizmi? Endi bularni men nima qilaman? Bu yerda sota olmaysiz, yo'lni to'sib qo'yyapsiz. Politsiyani tushunaman. Ular ham o'zining ishini qilyapti. Biz ularni tushunyapmiz. Lekin ular bizni tushunishni istamayapti. Wangning do'konidan boshqa bizneslar gullamoqda. Oyisining asali qani? Oyijoningni tanimayapsanmi? Men ishlagan kiyim fabrikasi hali ochilgani yo'q. Ovqat yetkazib pul topishga majburman. Fabrikamiz egasi koronavirusdan o'ldi degan mishmishlar chiqdi. Uxandagi boylar ham bu yil qiynaldi deb o'ylayman. To'xtab tur, menga yana bir buyurtma keldi. Pandemiya davrida Xudoni qanday taniymiz? Lining do'konidamiz. U cherkov virtual yig'inida qatnashmoqda. Ayni damda cherkovga bora olmaymiz. Shuning uchun onlayn qatnashyapmiz. Xudoni anglash, unga shukr qilib ibodat qilish. Unga ibodat qilish hayotingizni yaxshilayotganga o'xshamayapti. Xudo qo'llasin. Sen buni bilmaysan. Karantin tugaganidan so'ng bir oy o'tdi. Uxanda COVID-19 yuqtirganlarning yangi holati aniqlandi. Cheklovlarni to'liq olib tashlash uchun yana bir oy ketishi mumkin. 4-iyun, karantin tugatilganiga 57 kun bo'ldi. Ancha yaxshi bo'lib qoldi. Ko'chaga ko'proq odam chiqmoqda. Hech kim tashqariga chiqishni istamasa, biznesga yomon bo'ladi. Xitoy hukumatining aytishicha COVID-19dan taxminan 4000 odam o'lgan. Shahar 76 kun karantinda bo'ldi. 2 oy deganda Uxanga nihoyat hayot qayta boshladi.